Zamonlar o'tsa-da tarix abadiy, xalq esa o'z qahramonlarini hech qachon unutmaydi. Shu ma'noda aytish mumkinki, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan O'zbekning mart o'g'loni general Sobir Rahimov haykali o'z joyiga qaytarilgani, bu tarixiy adolat tiklanganining yana bir namunasi. Olovli yillarning shinelida, qo'lda durbin bilan dushman xavfini bartaraf etishga tayyor va ogoh bo'lib turgan mag'rur Sobir Rahimov. Agar O'zbekistondan 1,5 milliondan ortiq yurtdoshimiz 2-chi jahon urushida qatnashgan bo'lsa, ularning 338 nafarga qahramonlik unvoni berilgan. Ular orasida Sobir Rahimov ham bor. Jang maydonida ko'rsatgan jasorati va matonati uchun ming-minglab ota-bobolarimiz esa jangovar orden va medallar bilan taqdirlangan. Demak, hozirgi avlod tinchlik uchun, osoyishtalik uchun mardonavor kurashgan xalqning farzandlari. General Sobir Rahimov haykali avvaldan o'rnatilgan maskan bugun erta tongdan butunlay o'zgacha obod va fayzli manzil sifatida o'zini namoyon etdi. Haykalning ochilishiga bag'ishlangan marosimda harbiy orkestr sadolari ostida turli idora va tashkilotlar, jumladan Toshkent shahar hokimligi, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, Mudofaa vazirligi huzuridagi harbiylar kengashi, xullas, keng jamoatchilik vakillari va faol yoshlar haykal poyiga anvoyi gullar qo'yib, o'zbek o'g'lonining yorqin xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Zotan yurtimizda xotira abadiy, inson qadri esa har narsadan ulug'. Prezidentimizga ming rahmat. Mana bu haykalni tak o'z joyiga olib qo'yilganligi bu eng xalqimizni ko'ynadigidek ish bo'ldi. Buning uchun ming-ming rahmat. Bu haykalni ko'rib, urushidagi bo'lgan hamma xotiralarim bir ko'ngildan, miyamdan o'tdi. Sobir Rahimov juda katta jasorat ko'rsatgan bu urushda. Sobir Rahimov bu bizning xalqimizning faxri, o'zbek xalqining birinchi generali. Endi bu joyga navaralaringizni olib kelasizmi? Ha, albatta. Hammalari kelib bir-bir ko'rib ketishadi. O'zimizni o'zbeklarni generali. Qahramon. Urush qahramoni. Undan tashqari bular komandir diviziya bo'lganlar. Komandir diviziya bo'lish juda katta bu sharaf. Nafaqat o'zimizda. Mana hozir Rossiyada ham buni eslab shu general Sobir Rahimov qahramonligini gapirishdi. Butun xalqimiz ham shu juda xursand bo'lyapti. General Sobir Rahimov haykali joyiga o'rnatilganiga. Buni faqat bizaga, bu bizani shu bolalarimizga, bizani shu yigitlarimiz, mana armiya safida xizmat qilayotgan yigitlarimiz hammasiga bu o'rnak bo'ladi bu. Ushbu haykalning qaytarilishi o'ylaymanki tarixiy adolat bo'ldi. Sababiki bu insonlarning nomi O'zbekiston millati qalbida unutilmas edi. Haykalning turishi esa ana shu tarix haqiqatlaridan bevosita xabardor yoshlarga yana qayta shu haqiqatni anglatishga yordam beradi deb o'ylayman. Men haykalga boqib o'zbekligimdan g'ururlandim. Nimaga desangiz, O'zbekistondan shunaqa general yetishib chiqqanidan g'ururlandim. Haykalga boqib men mardlik, matonat, vatanparvarlik timsolini ko'rdim. Xalqimizga xos insonparvarlik va olijanoblikning timsoli sifatida bunday tadbirlar xotira va qadrlash kuniga hamohang ravishda o'tayotganida ham bir olam hikmat bor. Chunki o'tganlar xotirasini yod etib, ruhini shod etish bugungi avlod uchun ham qarz, ham farz. General Sobir Rahimovning mag'rur haykali qadroslagan ushbu maskan ham endilikda yurtdoshlarimiz bilan hamisha gavjum bo'ladi. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Mudofaa vazirligi, vazirlik huzuridagi faxriylar kengashi, Toshkent harbiy garnizoni, qo'shinlar, harbiy qismlar va harbiy oliy o'quv yurtlarining vakillari poytaxtimizda joylashgan yana bir maskan, birodarlik qabristonida bo'lib, o'tganlarning ruhi poklariga hurmat bajo keltirdilar. Yana general Sobir Rahimov haqida. Afsuski, Sobir Rahimov ko'rsatgan qahramonlik so'nggi 25 yil davomida unutilib, atoqli sarkardaning nafaqat xotirasi, balki uning nomi bilan bog'liq boshqa barcha mavzular ham parda ortida qolib ketgan edi. O'zbek film kinostudiyasi tomonidan 1967-yilda tasvirga olingan General Rahimov nomli badiiy film ham ana shunday qismatga duchor bo'lib, xalqimiz chorak asr mobaynida ushbu betakror kinofilmdan bahramand bo'la olmay keldi. Sobir Rahimovning porloq xotirasi yana o'zining munosib o'rnini topayotgan shu kunlarda mazkur qahramonlik hikoyasini xalqimiz e'tiboriga havola etish imkoni tug'ilmoqda. General Rahimov nomli badiiy filmni bugun soat 22 dan 10 daqiqa o'tganda O'zbekiston telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin.